O'rtoq, xullas to'yim. Oo. Kelarsan? To'ydan oldin yuvarkanmiz-da to'yini. Xolasi yuvamiz. Bo'ldi, bolalarni chaqiraman. Yuvish temadami bolla? Bolla yangi mashina oldim. Tabriklasanglar bo'ladi. Yangimi? Yuvish temadami? Yuvamiz. Qachon? Hozir ketdi mana. Gref, gref ham bu. Bolla, yengilikni zo'ri bor. Qanaqa? O'qishga kirinma. Yuvish kerak buni bolalar. Qayda. Og'ayni shu desang, 2-3 kun ekan vaqtingiz bo'lsa, meni kuzatib olasizlar. Aviasiyadan bilet oldim. Kassadan arzonu. Tailandga ketaman. Yo'q, buni yuvish kerak. Kechini oldin yuvamiz. Bo'ldi. Mana unda bolalarni yig'ama. Yuvamiz. Doktor, og'aynim nima qildi? Og'aynis saraton kasalligiga chalinibdi. Saraton? Ha. O'ladigan kasallikmi? Xuddi shunday. Yuvish kerak buni. Jinnaromsan-san? Og'aynimizdan to'laman turibdi, sen yuvamiz deysanmi? Faqatgina xursandchilikda yuviladi. Doktor, o'zi qancha umr qopti? Avvalan bor Xudodan. Lekin biz ana hisob-kitobimizga ko'ra 1 oy. Nima? 1 oy uni qolganmi og'aynimmi? Ha. Yuvish kerak buni. Har kuni yuvish kerak. Olib chiqsa bo'ladimi ichkariga?